Yo, barcha-barchaga salom, salom, o'rtoq. Bugungi videoda hamma moblardan epic videosini olamiz va qani, videoga go. Короче, birinchi, wow. Dahshat worldda tug'ilib qoldim-ku. Nima balo bu? Akacha, bu modlar ekan, world ekan. Nima bu robotcha? Nima, hep. Hamma moblarda chiqadi. Birinchi cho'chqadan olamiz epic narsamizni. Netherite blokman, netherite. Dahshat. Lekin nima qilaman? Kuchaytiradigan narsam yo'q bo'lsa, ko'tamga tiqaman bu netherite. Tug'dan olmos oyoq kiyim. Wow. Zombidan nima chiqar ekan? Otni boqib chiqmaydi. Ko'tamga tiqaman ikkinchi oyoq kiyimda. Короче, qo'chqorjon, o'lish vaqti keldi. Olmos blok. Bu foydali. Va keyin mayoq quraman. Ikkinchisi. Akacha, maqsadni aytganim yo'q, o'g'il. Maqsadim Ender Dragonni enasini ko'rsatish. Makech qo'chqorjon, seni yana o'ylashga to'g'ri keladi. Sehrlangan oltin olma, bu yaxshi. Lekin ja zo'r narsa emas, tasodifiy droplar desang bo'lardi-yu, ammo bu zo'r narsa. Mana nihoyat bosh kiyim нормальный. Qizil, uy, nima balo bor? Kim urdi meni? Ya, mazga qasdi yo'q ekan ekan shuni. Voy, jallat, nima bu? Aydoq edi-yu. O'lsam agar yana qayta tug'iladigan. Qo'yib qo'yamiz. What? Qasdidek bu o'tirg'ichaga mana nazar qo'ydik. O'tirarmi bunga? What the fuck? Nima bu o'tiradigan? To'rt как раз qo'nim ochib turadi. O'tdi ham yo'q. Mana shu uyni o'zimniki qilib qo'ysammikan? Чётко ekan. Ey, короче. Obunachilar, bu uy endi meniki. Shuncha zo'r narsa, lekin yotoq qo'yamagan. Kechga ham ozgina qolibdi. Wow. Ko'chaga chiqib ketamiz. Pasho. Ekran ketamiz. Kela qol, to'g'voy, nima berasan? Nima berasan? Oltin kiyim bo'laveradi. Himoya. Keyingi tovuq esa bitta olmas. Ko'tamga tiqaman olmasni, olmas blogim bor. Eh, esa shuncha narsani boshqa anavi heroda bo'lganida enasini ko'rsata oldim herolarni. O skeleto. Endi sen bu videoda hayotda meni o'ldirolmaysan. O'lib ket, jallod. Jallod. U bo'laveradi. Ya. Kim meni 2 soatdan yotyapti desam, ana shu ekan. To'g'ri yopganlar. Hali sen menga qarshi chiqmoqchimisan? Bu yerda Herobrine yurgan ekan, tekizib qo'yibdi. Skeleton endi bu videoda yo'q, meni hech qachon o'ldirolmaysan. Ko'timga tiqaman bu kiyimingni. Menga zo'rroq narsa berlaring. Voy, ko'tarak, o'l. Olmosli bosh kiyim. Menda yo'q edi mana shu olmosli bosh kiyim. Ey, jonga tegdi, olmosli bosh kiyimni ko'timga tiqaman. Olmosli kiyimlar kerak. Agar bu mod kerak bo'lsa, Telegram kanalim esa kommentariyada, kommentariyaga tashlab qo'yaman. Ko'ringlar. O'zim tashlab qo'yaman. Ey, bir narsa. Bitta nima tushdi? Otni bo'qi ham tushmadi. Ot nima? Mob emasmi? What? Skeleton tushadi. Aynaqadan tushadi. Nega bitta tushmadi? Yo, баг bo'lib tushmadimikan? O'lib ket. Нормальный narsa ber. Ah. Olmaslik blok. Oltinlik blok. Ketaver. Ket. Mendan. Oh. Uyda. Boshidagi uyku bu. Короче, bu yerda ketib olmasam, bu ketyapti. Yotoq bor. Iltimos, kipka ber. O'tim yo'q bo'lsa nima qilaman buni? Iltimos, kilka kerak menga shuncha. O'nim ochib ketibdi, yaxshi yomon bo'lgan. Yur. Yo my God! Дохуя narsa bor bu yerda. Ye. Bitta narsa yetishmayapti. Yotoq. Yotoq kerak menga. Yotoq shuncha yo'qmi? Bo'pti, to'liq bir yasab olaman. Olmas. Olmaslik to'liq berayli. Qanday deydi. Mana shundan ko'rinishi bitta o'taya. Olmaslik qilich yasaman pana. Qanday? Cho'tkiymi? Zo'rda. Hadi. Olmas, olmas deb baribir, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Qani? Oho, yo'qmi? Uch qachon o'lasan? Temirni ko'timga tiqamanmi? Nezaga ketib olaman ekan. Hamma sharoit bor. Hatto olta olma ham bor ekan. Nezerga, o'lg'a deyishdan oldin, Mana buni tikib qo'yamizda, mana bu qo'chqoralini o'ldirib yuboramiz. O'l. Nima? Nima berdi? Sheppak bo'ldimi? Qani menga epik narsa? Ha, mana kamon. Kamon bu qo'yayotgan ekan-u. Lekin shu topmayman. Balkichi? Qayerga ketyapti u дух? Ha, дух. Mana buni olayda. Bo'ldi, ikkita daraxt yetib ortadi. Bu yoqqa kel, дух. Короче, olmosli qilich, olmosli boltami bir narsa yasab olmasam, bunga ketyapti. Olmosli bolta yasaymiz. Qilich olmosi yetib qoldi. Voy, hech qaysi yo'q. Hech qaysi yo'q. Ha, nega qoldim. Hech qaysi yo'q. Shit, nega. Sikim mana shu qopdimi? Yanami? Zaynab. Короче, kari, mana uni olib ket. Nezerga o'lg'a qilamiz hozir. Ana kakarasi yerdan olmasdan olib cho'tkiydi. Qaytamizda olmos qilich yasab, ana temir qilichni yo'qotib yuboramiz. Avval Nezer patta olganimdan keyin. Qo'chqorlar, menga epik narsa berasanmi? Voy. Nezer ayt. Yo dali, menga ana uchar qanot berdi. Ko'timga tiqamanmi bug'ni? Jonga tegishdi mana shu oyoq kiyim beraverib. Oh, hamma oyoq kiyim olmaslik. Tatem yaxshi. Yomon emas. O'ldir, o'ldir, o'ldir. Cho'chqa voy, baki. Cho'chqada keyingi videoyim aytib qo'yay. Endi bo'ladi, yana xirro olaman. Keyingi videodan o'ziga ko'rasan, yangi videoni eng iflos video olamiz. Qani, sendan nima tushadi? Bir tinga qimmat narsa. Tatemni qo'yamiz, olmani olamiz, jajgakani olamiz. Yana yomg'ir yog'yapti. Yomg'irni o'chirib qo'yamiz. Neger bo'lib qolibman. Ana yorg'an qo'yaveramiz. Ana neza pato topdim 100 yildan keyin. U neza pato. Epik narsa tush. Nima? Nima qilaman? Menda olmosli narsa ko'p. Menga nezaraytli narsa ber, nezaraytli kiyimni qilichmi ber, qilichmi ber. Daraja. Darajani men mayli. Birinchi marta videoda Nezerga o'lg'a. Yuhu. Yo bitta echkini o'ldirib ketsam ekan. Yo. O'ldirmasam bo'lmaydi. Ko'nglim joyiga tushmaydi. Nima tushishini qiziqyapman. Bir tinga qimmat narsa qilsang o'laman. Musor. U ana bo'lar ekan, mana yonib ketgan zombidan yaxshi narsa tushdi. Ketdi Nezaga. Bu safar cho'zib o'tirmaymiz. Nezaga olg'a. Olg'a. Yonma-yo, nima balo bu? Hozir men o'ldimmi yo qotib qoldimmi? What? Hozir men nimani ko'rdim? Yonma-yo. What the hell? To'ng'izvoy, qani hammang bilan jang qilmoqchiman. Sendan epik narsa tushadimi? Tushsa kerak. Jonga dedi. Tatemam eshitib yubordim sen deb. Endi sen unutmayman, dolboyibkanlar. U qandaysa cho'chqavoylar, cho'chqaxonlar, cho'chqabeklar. San menga daxuya narsa berish uchun men 18 ta oltin olib deganman. Короче, narsani ol, ol sen ham quruq qolma, ol va isqirt narsangdan bironta yaxshi narsani tashlab. Ey, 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 senga yaxshimi? What? Brachkam, o'ldim men, o'ldim, o'ldim, o'ldim. Shuncha narsaga uxladim. Долбоёб. Zombi. Вот, сохранить inventarni yoqishga ulguribman. Uy, yeganimni qara, omad. Esimdan chiqib ketib сохранить inventarni yoqib qo'yganim. Creeperdan nima tushar ekan, Creeper? Jon Xambek. Cho'chqavoy. Kotimga tiqaman temiringni. Bir tinga qimmat narsa berishadi. Epic degan savol berish kerak sizlar. Bir tinga qimmat narsa, epic narsa ber. Ah. Ikki deganda Ender Dragon yondan. What the fuck? Короче, do'stlar, Ender Dragon yoniga Nezaga qaytib bormaydigan bo'ldim. Nezaga borsam lavaga tushib ketaman, lavaga tushsam Ender Dragon yoniga tushib ketaman, xullas. Yana balolar bor. Oho. Oho. Shoshma. Tamam. Qanaqa damlama bu? Bilmayman. Shu damlamani ichib ko'raychi. Ye, yengillik beruvchi damlama ekan. Nimaga ichib qo'ydim buni? Kerak bu. 4 daqiqa yengillik. Endi uxlab chiqsam hech narsa bo'lmayman. Rahmat. Zo'r damlama. La'nati. Hech narsa jonga tegib ketishi. Ana, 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 ana. Yerga endi yomon tushmayman 4 daqiqa. Zo'r. Xorazmda ha, buni topdim. Olmos, nez temir, bu narsalar. Nezaraytli qilich. Yo, dolli, shuncha paytda men yonimda ep ekan, epik narsa. Biz ham Ender Dragonni paka-pak qilamiz. Yana sikimim almashib qoldi. Короче. Ender Dragonga o'lim. To'rt top ketardimi? To'xtab tur. Bu damamach. Bu nimagadir qarshi damama. Olib qo'yaveraylik. Olib qo'yaveramiz. Kerak bo'lib qoladi. Ketu Ender Dragonni o'ldirgan qoladi cho'q qo'yganimizdan keyin. Ketek tez olib. Ya, maki. Olmoqsiz kerak menga. Damay armiyasi menga faqatgina olmos kerak. Nezarayt bilan narsa kerak. Yo'q, bo'lmasa anaqa ber. Ah, bitta deyapti. Oho, unda nima tushar ekan? Qanaqa epik narsa ekan? Lamadan ishton tushdi. Ikkinchi lamadan olmos ishton tushdi. Shoshma, sen keraging bor. Aldadim, keraging yo'q ekan. Sen mob ichiga kirmaysanmi? Ha, mayli. Dalab ekanlar. Qo'chqar jonning bolasi. Shoshma. Mana bu hozirgina bu yerda yo'q edi-ku. Nima, men lo'qmanmi buni ko'rmaydigan? Tarmay tesib ketdi uni. Yo'q, dalni, nima balo bu? Yo my god! Ender Dragonning yoniga boramizmi? Cho'ta hamma narsa joyida. Cho'chqani o'ylab keyin boraman. Mayka cho'chqa. Sendan kilka tushdi, iltimos. Kilka, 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 kilkani o'zim yasam, ey. Lopata. To'xta. Nezarayt tashlab yuboraman deb hech o'ynamadim. Lopata, shuncha kuchga ega lopata. Qani lopata bilan bitta zarba ber. Oltin bo'roz. Terladi, birontasi tushmaydigan. Короче, kerak emas narsalarni tashlab ketamiz bu yerga. Mana bu kerak emas, mana bu kerak emas. Bu ham kerak emas. Bo'ldi. Cho'tkimiz. Endi dragonga o'lim ketdi. Endi dragonni joyi qayerda? Ah. Ketdi, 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 ketdi. Kim yasab qo'ygan bo'lsa ham katta rahmat. Ketdi endi dragon yoniga. Oh my god. Mana shuncha men doim kilka kerak dedi. Блять, olmasam tashlab ketibman. Men necha million yildan keyin chiqaman bunaqada. O, oltinim bor ekan-ku. Yaxshi oltinni kilkasi eng tez. Ha, mana seni qo'lning. Oltin eng tez chopar ayniqa. Nizoritdan ham tezroq. Demak, chiqib ketamiz bir zumda. Nima urasan? Dokumentlarni qolasan. Rahmat endi dragon. O'ltolmaysan. Ah. To'xtada, o'zim aynaqamga kirib olayda. Bu kompyuter cho'ta ajdahoни jahli yomon-u. Ey, men nima qilyapman senga? Tegmanglar, tegma. Endi dragonlar. Olmasa işten, olmasa işten. İşten kerak emas ama. Bu. To'xtamang, to'xtamang. To'xtab tur. To'xta, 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 to'xta. Bitta narsani ichiga kirib olaylik. Cho't. Бля. Endi dragonga yengamoqchi emas edim, просто endi dragonni tovushi o'ta baland. O'chib qo'yay. Endi dragonni ko'tini ayrish vaqti keldi. Qanisan dragon? Qani portal? O, mana nihoyat topdim. Endi dragonga o'lim. Tush. Просто pastga qarab yuramiz. Uyalganimizdan emas, просто mana naslar ko'zga qarasa hujum qiladigan ko't fe'li bor-da bu yoqda. Endi dragon, endi o'lasan. Ma сука, ma. Hali menga tashlanasanmi? Dolvoy ekanlar. Kam olganmiz, kamunda o'q yo'q. Termitga o'xshab endi qilich deyaveramizda. 2 blok baland, 2 blok baland, 2 blok. Jonim mash olyapti o'zimi. What? U to'g'ri o'zbekdan ketadi, to'g'rimi? Ha, pastga qarayapman, ey. Yo'dol. Kelar. Ko'tanak. Aqling yetmaydi. Nimaga tashlanakan bu? Ikki kishi. Tez ot, tez ot, tez ot, tez ot, tez ot, tezroq, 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 tezroq. Yo'q. Bo'ldi endi dragon. O'zing tilab olding, o'zing tilading. Endi to'g'ridan to'g'ri yotoqda qayerdan bo'lsa ham topaman нахуй. Men jahlim chiqdi. Buni eshik bo'lmasa teshikdan kiramiz. Mana yotoq, mana yotoq. Endi ko'changni ayrayman, endir. Izamrod kerak emas, bu kerak, kerak. O'qisiz bir tinku. Nihoyat yotoqxonalar. Yana yotoqxona bormi? Молодец. Yana yotoqxona kerak menga. O'zing tilading endi dragon. Endi seni ayirgan ahmoq emasman. Chiqdimi? Mana uyda ham yotoq bo'lsa, shuni olib ketaman. Xudo, shu eshiklar yo'qda mashhadchi. Biz ko'rishga majbursan. What? Yotoq kerak. Yotoq. Emas bu yerdan. Ketdik bu yerdan. Ketdi. Yotoqni oldi, endi ko'tanagingni chiqaraman, endir. Olmasdim, nima qilaman? Menga endi dragon portari portar deyman. Nima kerak? Mizar oltmi? Blogan bo'ladi. Bu ham bo'ladi. Bir kunimni bekor o'tkazib yubordim. Endi dragon portal borib kira olaman bemalol, lekin o'lolmayapman. Mana shu jipanni o'llash shuncha qiyinmi? Obo. Ha, bo'ldi, topdim. Saynab bo'lib ketdim mana shuni topib yuborib, Yotoqni qo'yib qo'yay. Короче, ketdi. O'la. Indirmayapsan, senga tegmayapman. Senlar ham tegma menga, Zaynablar. Shu nasli bo'ladi har doim mana shu narsa. Oxiriga qolganda bloging yetmay qoladi. Birinchi Ender oynag'asi sindi. Ketu. Kutli qilmayapsizmi? Ana, endi yopamiz. Shuncha daraxt bekorga chopdimmi? Voy, давай, давай, давай. Ko'tinaki, ko'tingni deyman. Ozgina. Kela qol. U nazorat ishtonmi? Mana shu nazoratga ega bo'lib olamiz. Крыса doim tirik qoladi. Bu молодец. Endi Dragon, bir tomondan yaxshi qilyapsan. Men mana shu yerda qisib o'tirsam, to'liq nazoratga kiymaga ham ega bo'lib olaveramiz. Tezroq bo'lish kerak. Bo'la qol, tegma, tegma, oxirgisi, iltimos, bitta qoldi, bir dona mashina. Endi Dragon qovurasan. Endi yopaman. Nelar? Kerol. Qovurib qovurtiraman. Shuncha yotoqni nimaga olib keldim men? Ko'tanagi, крыса, ke. Tima, tima, tima. Endi Dragon qovurasan. To'xtab tur. Qaynab qolasan. Meni kiyimim qattiq kiygan yoradi. Qanday? Qanday? Endi o'lasan 100%. 200% o'lasan. Ye totim. Totim yeri yo'q shu. O'lmasligim shart. Tima, tima. Rahmat, rahmat, kerakli. Yaramas, yaramas, yaramas. Joning ichi qoldi-yu, nima qilib yotibsanmi? Qanday? Yopish qalay bo'lar ekan seni ham. O'ldirish. Maka, oxirgi joning qoldi. Endi bu yig'ash. Yarimta jon. Yarimta jon. Tima, tima, tima. Qoch. Nima, meni o'laman deb o'ylayapsan, lekin men o'limingni ko'rmasdan o'lib ketadigan emasman. Endi Dragon mag'lub qilaman. Endi Dragondan nima chiqar ekan? Lekin bu asosiy bo'lsa. O't ko'tanak. Hoy, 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 hoy. To'lg'ay armiyasi endi Dragon o'lsa nima qochadi? Короче, endi Dragonni darajani oldim. Endi Dragon, yuhu. Men g'olibman, короче. Men eng zo'riman. Endi yibana zavod qoravoylar. Mana o'g'limga kirib chiqasizda. Oxirgi daraja, oxirgi darajasigacha olaman. Iflosni o'ldirish qancha vaqtim ketdi? Mana endi Dragonni darajasi. Короче, hamma mobdan epik videomiz mana shunda davom etdi. Men endi Dragon doston o'yladim. Hammaga xayr, videoga like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Goodbye. Yaramas, qisib tur, videoga olyapman. Ey.